Ting eng katta ihson degan ekanlar. Ana endi bugungi kunda qaraydigan bo'lsak azizlar, siylay rahim bekorga farz emas. Siylay rahim ko'rganda yoyinki ko'cha qo'yda yoyinki ertalab oshda yoyinki bir kunda, ikki kunda telefonda aka yaxshimisiz? Uka yaxshimisiz? Opa yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsanmi degan narsa buni o'zi siylay rahim emas. Siylay rahim nima? Siylay rahim boy misan, boyligingdan bergin bir qorindan talashib tushgan akanga, ukanga, opanga, singlinga. Mana bu siylayi rahim. Biz koshonada o'tirsak-u ukamizning ahvoli bad bo'lsa siylayi rahimga xiyonat qilyapmiz, bilib qo'ying. Agar ukamiz toparman, tutarmon bo'lib hamma jihatdan to'kis bo'lsa-yu ukasi bir xona domda bolasining to'yini qila olmasdan qarzga botib o'tirgan bo'lsa, o'sha uka ham siylayi rahimga xiyonat qilyapti. Siylayi rahim degani aka uka bir-birini qo'llashi, hamjihat bo'lishi, bir-biriga mehr oqibatli bo'lishligi, yordamga muhtoj bo'lsa oyog'idan turg'izib, ko'kragidan turg'izib, akasiga akajon men borman yoningizda deb aytishligi, mana bu siylayi rahim bo'ladi. Mana bu yordami ana o'sha siylayi rahim bo'ladi. Bizda-chi bugungi kunda azizlar, siylayi rahimni qanchalik darajada qilayotganimizni endi hammamiz o'zimizni vijdonimizga, o'zimizni iymonimizga havola. Ayniqsa opa singillar masalasi bo'yicha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima deydilar? Eng katta ihsoning ana o'sha bir qorindan talashib tushgan, lekin turmushi buzilgan opangga yoyinki singlingga qilgan muruvvating eng katta ihson deyaptilar. Ana endi biz opa singlimizga nima muruvvat qilyapmiz azizlar? Qilayotganlar bor, ko'ryapmiz. Opa singillarini, jigarbandlarini, ro'zg'orini nafaqat to'kis, kerak bo'lsa hajga olib borib kelayotgan qadrdonlarni ham ko'ryapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Lekin aksarimizchi imkoniyatimiz bo'la turib, o'zimizni sharoitimiz yaxshi bo'lib, lekin bir xonada dimiqib o'tirgan singillarimiz borlar, ko'zini ochib olsin. Sizga berilgan mol va dunyo ertaga ana o'sha siylayi rahimga xiyonat qilsangiz, bir kun kelib bankrot bo'lasiz, bir kun kelib mol va dunyodan masuvo bo'lasiz, Allohning qahri kelmasin. Shuning uchun shariatda siylayi rahim degani demak, boridan ana o'sha opa singil aka ukaga baham ko'rishlik. Siylayi rahim degani aka ukani boshini kattasi kattaday bo'lib qovushtirishlik. Kichkinasi ana o'sha akalariga tobe bo'lib, hurmat izzatini joyiga qo'yishlik. A bugungi kunda siylayi rahimga eng katta putur yetkazayotgan narsa nima? Eng katta putur yetkazayotgan narsa siylayi rahimga 1 yil emas, 2 yil emas. 15-20 yildan keyin ko'z ochib ko'rgan jufti halollarimiz bugungi kunda ba'zilari hammasi emas. Ba'zilari aka ukani o'rtasiga devor darmiyon bo'lyapti. Aka ukani o'rtasiga sovuqchilik tushuryapti. Lekin biz aka ukalar biz erkakmiz, hamma narsani aql tarozusiga va albatta fahmu farosat tarozusiga tashigan holatda o'rtadagi sovuqchilikni hech qachon o'rtadan devor darmiyon ko'tarishiga yo'l qo'ymaydi mu'minman, musulmonman degan odam. Chunki bu akani, bu ukani tug'ib beradigan boshqa otamiz, onamiz yo'q, ba'zilari o'tib ketdi, ertaga topa olmaymiz bu aka ukani. A demak shunday ekanmi? Imkoniyatingiz bormi? Bering akangizga, ukangizga bering va opa singillarimizdan xabar olaylik azizlar. Farzandlarimizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Ana o'sha farzandlaringizga kiyim olayotganda xudo uchun bitta kiyimni opangizga yo singlingizga olinga. Nima bo'ladi? Eng katta samarani ko'rasiz o'shanda. Eng katta samara opangizga yo singlingizga faqat hayitda emas, faqat tug'ilgan kunida ham emas, boshqa kunlarda bir yo'qlab borib, opajon yo singiljon seni bir ko'rgani keldim, mana shu ko'yningni bolalarimga olayotganda senga ham oldim deng. Ana o'sha singlingiz o'sha kundan boshlab bir oy 40 kungacha uxlamasdan xudoga nola qiladi. Ey Parvardigorim, og'amning boshini omon qilgin, kasbi koriga barakot bergin deb sizga
sizga ota onadan keyin bilib qo'ying, eng ko'p duo qiladigan yagona zot opa bilan singlimiz bo'ladi. Biz bugün opa bilan singillarga qanchalik darajada qovushyapmiz, qanchalik daraja qayishyapmiz, Xudo biladi. Shuning uchun azizlar, xayri ihson, muruvvat borasida Rasululloh bejizga buni bizga buyurmayaptilar. Buning negizida demak eng katta hikmat inna sadaqata taruddul bala va tazidul umr dedilar payg'ambarimiz. Oy qilayotgan xayri ihsoning bilasanmi nima qiladi senga nimani olib keladi? Birinchi navbatda umringni ziyoda qiladi. Ikkinchisi va taruddul bala boshingga keladigan balo qazolarni qilayotgan o'sha 3-4 tanga puling boshingdan daf qiladi deb payg'ambar